Ko'p pul topishni orzu qilasiz, lekin bu siz uchun juda qiyin tuyuladimi? Ersax korporatsiyasi sizga hamkorlik orqali o'z daromadingizni oson va tez oshirishni taklif qiladi. Ersax Turkiya davlati bozorida 2002-yildan beri o'z faoliyatini yuritayotgan ishonchli korporatsiya hisoblanadi. Yevropa bozorida Ersax 4 yildan beri mavjud. Hozirgi kunda korporatsiya o'z mahsulotlarini Ozarbayjon, Rossiya, Qirg'iziston, Qozog'iston va O'zbekiston mamlakatlarida qonuniy ravishda sotadi va bu ro'yxat doimiy ravishda o'sib bormoqda. Korporatsiyaning mahsulotlari tabiiy, gipoallergik yuvish vositalari, teri va sochlarni parvarish uchun toza mahsulotlar, dekorativ kosmetika va bioqo'shimchalardir. Hammasi bo'lib murakkabligi 300 dan ortiq mahsulotlari mavjud. Narxlari esa har qanday iste'molchi uchun qulay. Korporatsiyaning hamkori bo'lish uchun nima qilish kerak deysizmi? Boshlash uchun bepul ro'yxatdan o'ting va siz o'zingizga kerakli mahsulotlarni hamkor narxlarda atigi 2 va 4 ballarga xarid qilasiz va birinchi buyurtmangizdayoq siz qo'shimcha 10% chegirma va sovg'alarga ega bo'lasiz. Bizda hamma narsa asosli va qonuniy. Siz onlayn ishlayotgan holda bemalol o'z hamkorlaringizni ro'yxatdan o'tkazishingiz, mahsulotlarga buyurtma qilishingiz va to'lovlarni istasangiz naqd yoki karta orqali qilib yetkazib berish xizmatidan foydalanishingiz mumkin. Siz biz bilan bo'ling va moliyaviy farovonlikka, oilaviy sog'lom muhitga erishing.